Assalomu alaykum, uzr yangiliklar muxlislari. Biz Battle'ga start berdik. 3-chi mavsum boshlandi. Demak, boshidan gapirib o'taman, qisqa qilamiz. Bolalar, vaqtimiz juda ham kam. Birinchi navbatda ishtirokchilar, qatnashmoqchi bo'lgan ishtirokchilar Telegram kanalga a'zo bo'lib qo'ying. Uzreb siz bilan. Kommentariyaga opsiyaniga qoldiraman. Qani ketdik endi bilan tushuntirib beraman. Biz video battle qilyapmiz. MP3 battle emas. Boshidan tushuntiraman. Birinchi mavsum, 2-chi mavsumni ko'rmaganlar bo'lsa, kirib kanalimizda bemalol kuzatishi mumkin. Yutuq $300 pul qo'yapmiz birinchi o'ringa. Ikkinchi o'ringa 3 oylik hamkorlik bo'ladi bizdan. Xohlagan vaqti ikkinchi o'rinni olgan odam ham reklamalar qilib beramiz bepul va ijodiga poddashka qilishga harakat qilamiz. Hakamlarga keladigan bo'lsak, hakamlar 5 ta bo'lyapti. 5-chi hakamda pakka shu hozir bemalol qo'rqmasdan aytaman, 5-chi hakamimiz xalq bo'ladi. Xalq ovoz beradi YouTube'da bo'lar. Bu videolarda keyinchalik tushuntirib beramiz. Demak, bizda afterski bitlar har bitta raundga bittadan bit taqdim qilinadi. U ham Telegram kanalimizga tashaladi. Telegramdan bemalol skachat qilib, bemalol bizga tashlashingiz mumkin. Agarda bizni bitlar sizga yoqmasa, o'zingiz afterski bitlar qilib, bizga videoni tashlab yuborishingiz mumkin. Men kimga video topshiraman, nima qilaman, nima qo'yaman degan gap so'zlarga stop qo'yamiz. Mana ushbu nomer Telegramdan aloqaga chiqasizlar. Faqatgina saralashga qatnashmoqchi bo'lganlar. Saralashga farqi yo'q, 100 ta ishtirokchi bo'lsa ham o'tadi. Oxirida saralashdan o'tadigan insonlar 16 kishi bo'ladi faqatgina. 16 ta biz ijodkorni olib qolamiz va birinchi raundga keyin start beramiz. Demak, bugun biz 11 aprel bo'lsa 9 maygacha trek qabul qilamiz. 9 maydan keyin hakamlarimiz chiqib, reaksiya qilib, polnisti bo'llar ishtirokchilarni 16 tani o'tkazib berishadi. Demak, hammani kutib qolaman. Hamma g'alani boshidan tushuntirib o'taman bo'llar. Qatnashish bo'llar 20,000 so'm kartamizga tashlaysizlar. U pulni biz ishtirokchilarga qo'shib beramiz. Demak, sponsorlarimiz, hamkorimiz bitta Vegetta bo'ldi. Qolganlar juda ko'p kishi va'dalar berdi, va'dalarda ustidan chiqmadi. O'zimiz summani qo'yadigan bo'ldik, Vegetta ekalamiz. Demak, bizni bittagina hamkorimiz hozircha Vegetta bo'llar va bitmakerlarimiz bor. Bitmakerlarimiz bizga bit qilib berishmoqda. Qonun-qoidalar qanaqa saralashgan? Saralashga erkin mavzu berilyapti. Erkin mavzu, xohlagan mavzuingizda trek qilishingiz mumkin. Xohlang agarda men video syomka qila olmayman, operatorim yo'q deydiganlar bo'lsa, boshqalar deydiganlar bo'lsa, prosta jonli ijro aytib jo'nating. Bu saralash, saralashga bemalol o'taveradi. Keyinchalik bolalar jiddiy tayyorgarlik ko'rib boshlaysizlar. Dindan, siyosatdan, ota-ona, opa-singil shunaqa chestdan so'kadigan gaplar bilan narsa qilib yotmang. Demak, erkin mavzu eng kami limit 1 minut. Eng kami saralashga videolar bo'lar, eng kami 1 minut, maksimum 2-3 minut qisalaring bo'ladi. Demak, hammaga omad bo'llar, qolgan podrobnosti tushuntirib beraman. Qatnashish 20,000 so'm bor yo'g'i, bo'llar hozir 20,000 so'mga hech narsa bermayapti. U pulni biz olib, bitmakerga o'zimizda xarajatlarimiz, qiladigan mehnatlarimizga ishlatamiz. Qatnashsa qatnashsin, qatnashmasa o'zlari biladi. Demak, hammaga omad tilab qolaman bo'llar. Uzrab yangiliklarda qo'li 3-chi mavsumga start berdik. 1-chi mavsumda eslaysizlar, 2-chi mavsumda eslaganlar bor. 3-chi mavsumda kimlar qatnashadi va bizga yangidan yangi yulduzlar taqdim qilamiz.